Bitte kann ich mir doch keinen Schaden umtreiben. Bu migrantlar qamoqxonasi. Hamma kamera shunaqa zakmi? Hamma. Tepada ham pastda ham. Tepada ko'rmaymiz biz. Sizlar pastasiz. Pastda biz. Tualetlarga shunday ichkari burisib ketgan tualetda chiqaradi ichkaridan. Yotib bo'lmaydi. Rossiyada migratsiya qonunlarini buzgan muhojirlar shunday saqlanadi. Hammasi ham emas. Reydlar chog'ida qo'lga olinib, deportatsiyaga hukm qilinganlari. Qonunbuzar muhojirlar bu yerda Rossiya hukumati tomonidan ularni vatanga qaytarib yuborish uchun ajratiladigan mablag'ni kutishadi. Rossiya esa har oyda o'z qonunlarini mensimagan minglab mehnat muhojirlari uchun katta mablag' ajratishni istamaydi. Atapliklar bo'lgan, keyin pechka sotib olib, o'zimiz yonimizda sotib olganmiz. Plita bor-ku. Mana shundan plitadan jonimizda sotib olib, shundan qo'yganmiz qishda. Asosiy umum qarama. Asosiy vashim qarama. Qaraganda bu yerda odamlar 90 kun, 100 kunlab yotamiz, bitta pasport. Vazvrashina narod. Telefon nomerlari 15 kunda bo'ladigan ishni ko'chirib ketdi. Odamlar 90 kunda ketdan chiqib olsangiz, tashqarida libos chiqarasiz-da. Bo'ldi mana 90 kun. Bitta vazvrashina. Eng katta muammo hozir shu meni ishtirof to'lash kerak emas. Ishtirof to'lash kerak i bu mana bu Alisher akani pasportini sud qaytib bermayapti. Biz ham hozir shundan xijolat bo'lib turibmiz endi. Nemas, nemas pasportov. Мы их не забираем. Они на металлистов 19 судебных приставов. Muhojirlarni saqlash markazlarida kamida bir oydan 7-8 oygacha taqdirini kutib yotgan muhojirlar qanday saqlanyapti? Bolalar bor, bunda o'tiribdi 8 oy, 6 oy, 7 oylik odamlar o'tiribdi hozir. Sharoit yomon, ovqatini yeb bo'lmaydi, suvini ichib bo'lmaydi, juda ham zax. Bellar tamom endi, yotib bo'lmayapti, shu yerlar og'riydi. Bu yerga hammaning keltirilish tarixi bir xil, reydlar. Ammo oralarida har xil taqdirli insonlar bor. Masalan, Komiljon 3 aka-uka Tuladagi spetsprioyomnikda oylab qolishayotganini aytadi. Shu bizni 19-chi o'tgan oyi olib keluvdi. Pasportimizga falshiy pechat bor. Falshiy pechat bilan patent olganmiz, patent topshiramiz. Ular sentabrda patentini to'lagan edi. Red uyga bo'ldi, shu devorimizda red bo'ldi. Hamma o'zlarini yig'ib keladi. Pasportni shuni olib kelib, shu ishlagan kuni olib yo'q ishtirsa. Pasport ularda qoldi. Ishlaganida uyda uyga kirishgan edi, bu men bilan o'qanda pasporti uyda edi. O'zimiz yo'q deb uyda. Biz majbur chaqirishdi bizni. Kelsak bizni olib kelishdi. Men bilan aytam yosh bolalar bor bizda. Menga 2 yoshli yosh bolam bor bitta. Oyga 4500 jo'natam. Har uchrashuvda mahbus muhojirlar markaz xodimlari tomonidan ularga nisbatan kuch ishlatishlar bo'layotganini gapirishadi. Garchi markaz rahbariyati buni qat'iy rad etsa-da, muhojirlar bilan suhbatlarda bu shikoyatlar asossiz emasligini bilamiz. Ular hatto kameraga gapirishga qo'rqishadi. Yo, bizda hozir gapirishim qiyinroqda, hozir opacha mana bitta bola shu yerda o'tiribdi, hozir 7 oy bo'ldi. O'tgan safar Moskvadan odam kelgan ekan, keyin ular gapirgan ekan. Shu gapirgani uchun hamma sheriklari ketdi, shu bola halib turibdi. Kelganiga 7 oy bo'lgan. Bu yerda tutqunlar asosan 18-40 yosh oralig'idagi erkaklar. Ular og'ir sharoitlarda bekor yotgandan ko'ra, qarzga bo'lsa ham bilet olib, uyga qaytishga rozi ekanliklarini aytishdi. Faqat shu deportni yeri bizga uncha ahamiyati yo'q. 3 yil davomida faqat tezroq chiqarsa ketadi. Bilet desak, o'zimiz bir alomatlar biletimizdan olamiz. Faqat tezroq ketsa bo'ladi.